Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlar. Optim narxlarida 7-6 kishilik texnomata bloglarimizni yangi partiyalar yetib keldi. Bundan oldingi safarlarda 4 million 300 ming so'm sotilgan texnomata bloglarimiz bu safar ancha arzon narxlarda keldi. Narxi 4 million so'mga komplektda 3 qatordan 6 qator frezalari hamda orqa tomonida tormozlargacha yetib kelgan. Aytib o'tgandek, narxi 4 million so'm, sifatlariga 1 yildan garantiyasi bor. Texa firmani Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan motoblogi bo'ladi. Xo'p, optimga olamiz deganlar ham bemalol kira olasizlar. Yashil holda olaman deganlar yashil holda, xohlaganlarga yig'ilgan deganlarga yig'ib tayyorlab beriladi. Qisqacha ma'lumoti, motorlari 170 F motorlari bilan jihozlangan. Xo'p, yoqilg'i turlari benzin, eng xadavoy bo'lgan modeli benzin. Benzin baklari 3 litrli, soatiga 0.5 litr benzin rasxod qilib beradi. Yurishlari zavodni orqali yarim tot orqali zavod oladi hamda komplektda 3 qatordan 6 qator frezalargacha bor. Narxini yana bir marta aytaman, narxi 4 million so'm. Xo'p, oldiga 2ta, orqaga bittadan skorslari bor. Kimga qiziqib bo'lsa, ekranda pastida nomerlar qoldirib ketyapmiz. Bemalol telefon qilib bizning do'konimizga kelib, cheklanmagan miqdorda xarid qilib olishingiz mumkin. Xo'p, balonlarni ham keyin ko'pchilik so'raydi. Balon net tugam deganlar uchun balonlari katta 410 balonlar bilan jihozlangan hamda orqa tomonida qishloq xo'jaligiga suv nasos zatki apparatlarini kichkina rotorlarda ham ular moslab ishlatsa bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa bemalol telefon qilib cheklanmagan miqdorda xarid qilib oladigan joyi. Manzil Farg'ona shahar avval qishlog'i agroservis do'koni. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin qadrdonlar.